Olov tilsiz yov deydi xalqimiz. Ha, olovga o'ynashib bo'lmaydi. Kichik e'tiborsizlik sabab unutilgan cho'g' butun boshli o'rmonzorni yoxud gektar-gektar ekinzorni qisqa muddatda yo'q qilib yuborishi mumkin. Biroq bu kasofat yashab turgan uyimiz, maktab yoki oliygohimizda yoxud ishxona yonverimizda sodir bo'lsa-chi? Yiriklashib ketgan yong'in oldida har qanday tajribasiz inson dovdirab qolishi tabiiy. Biroq olovning tilini topadigan o't o'chiruvchilar bor ekan, o'zimizni xavfsizroq hisoblasak ham bo'laveradi. Xabaringiz bor, yaqinda Vazirlar Mahkamasining tegishli farmoyishiga asosan yurtimiz bo'ylab yong'in xavfsizligini ta'minlash bo'yicha dolzarb 30 kun tadbirlari 10-iyuldan 10-avgustga qadar tashkil etib kelmoqda. Unda yong'indan saqlanish, jarohatlanganlarga birlamchi tibbiy yordam ko'rsatish va yong'in kelib chiqqanda qanday harakat qilish kerakligi borasida nazariy va amaliy tushunchalar berib boriladi. Yana shuni aytib o'tish kerak. Mazkur oylik doirasida Qizil yarim oy jamiyatining hamkorligi ham mavjud bo'lib, jamiyat tomonidan maxsus qutqaruv guruhi ajratiladi va favqulodda vaziyat yuz berganda qo'shimcha kuch sifatida yordamga kelishadi. Shu kunlarda yurtimizning turli hududlarida dolzarb 30 kunlik tadbirlari asosan amaliy o'quv mashg'uloti sifatida keng o'tkazilyapti. Ko'rsatuvimizning mazkur sonida ushbu mashg'ulotlarning tashkil etilishi va o'tkazilishi, shuningdek belgilanmagan cho'milish hududlarida profilaktik tadbirlar haqida so'z boradi. Avvalambor razvedka guruhi ichkariga kirib, ichkarida nechta jabrlanganlar qolganligi haqida ma'lumot to'playdi va sizlarga ma'lum qiladi. Hamma tayyormi? Hamma tayyor bo'lsa, ishga tayyor. Yapka yürek ventilasyası. Agar
Mana shu jarayonda nafas olmayotgan bo'lsa, yurak urmayotgan bo'lsa, o'pka yurak intilishini qo'shmaydi. O'quv amaliy mashg'ulotida shartli ravishda yong'inni o'chirish, jabrlanganlarga birinchi tibbiy yordam ko'rsatish va fuqarolarni evakuatsiya qilish ishlari olib borildi. Olasiz mana buni sug'urib, qolamasiz sug'urmasdan turib, buni silkitib olish kerak. Bu turgan narsa bo'ladi-da. Bosimi bor. Yashilda tursa bosim bor. Qizil uchun bosim bo'ldi degan. Mana endi qimillat bo'lganidan keyin mana nechagi bor. Shu topkangizdan keyin bossiz ishlay yuradi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining tegishli qarori bilan joylarda favqulodda vaziyatlarda, ya'ni zilzilalarda insonlarni xavfsiz evakuatsiya qilish bo'yicha turli xil o'quv mashg'ulotlari amalga oshirilmoqda. Jumladan Chilonzor tumani favqulodda vaziyatlar bo'limi hamda Qizil Yarmoy jamiyati tashkiloti tomonidan joylarda favqulodda vaziyatlarda insonlarni xavfsiz evakuatsiya qilish, zilzilalar paytida insonlarni xavfsiz evakuatsiya qilish, ularga birinchi tibbiy yordam berish bo'yicha turli xil amaliy o'quv amaliy mashg'ulotlari amalga oshirilmoqda. Jumladan hozirgi paytda ham o'sha insonlarni zararlangan yoki jarohatlanganda insonlarga birinchi tibbiy yordam, ularni xavfsiz evakuatsiya qilish, avvalambor ularni razvedka guruhi ularni borib o'sha xavfsiz joyga olib chiqish, qutqaruvchi guruhlari hamda birinchi tibbiy yordam guruhlari ularga birinchi tibbiy yordam ko'rsatish bilan shug'ullanmoqda. Ushbu harakatlar, ushbu o'quv amaliy mashg'ulotlari tizimli ravishda tumanning boshqa obyektlarida ham amalga oshirilmoqda. So'nggi vaqtlarda ijtimoiy tarmoqlar orqali biror bir bino qurilishida yoki ko'p qavatli uylarda yong'in chiqayotganiga guvoh bo'lyapmiz. Yong'in kelib chiqishida esa albatta xavfsizlik talablariga rioya qilinmagan bo'ladi yoki ehtiyotsizlik oqibatida bunday hodisalar yuzaga keladi.
Toshkent shahar favqulodda vaziyatlar boshqarmasi, Chilonzor tuman bo'limi xodimlari bilan hamkorlikda tumandagi qurilish inshootlaridan birida yong'in xavfsizlik qoidalariga rioya qilinayotgani va ishchi xodimlarga favqulodda vaziyatlarda qanday harakatlanish zarurligi haqida nazariy jihatdan tushunchalar berildi. Siz bu yerda qaysi lavozimdasiz? Loyiha hujjatlarini hammasini hozir birgalikda ko'rib chiqamiz. Yong'in xavfsizligi bo'yicha ko'riladigan talablarini, yong'in xavfsizligi bo'yicha qilinadigan ishlarni birgalikda o'rganib chiqamiz. Undan tashqari, qurilishda ish olib borilishda yong'in xavfsizligi qoidalariga amal qilinish bo'yicha birgalikda hozir o'rganib chiqamiz. Ma'qulmi? Yuring. Birinchi navbatda yong'inga qarshi qalqonni ko'rsak. To'liq jamlanmadi, ha? Ha, to'liq tayyor. Ichki holatda, birlamchi yong'in o'chirish vositalari. Yaxshi. Ichki holatdagini ko'rsatgan bo'ladi. Plombalar olinmagan. Ha, yaxshi. Hammasi joyida. Ha, ichki xodimlar bilan kunlik ish boshlanish oldi yo'riqnoma o'tiladimi? Texnika xavfsizlik bo'yicha, yong'in xavfsizlik bo'yicha har kuni 7:45 da obyektimizda o'sha qaysi ish turi bo'yicha betonmi, g'ishmi, yoki boshqa santexnika, elektrika xodimlari bo'ladimi, hamma ishchilardan o'sha 15 minutlik tushuntirishlar olamiz. Yong'in xavfsizligi, texnika xavfsizligi ishi bo'yicha tushuntirish ishlari olib boriladi. Yana eslatib o'tiladi har kuni o'sha yoz kunida nima qilish, issiq kunda svarka ishini qotganda qanaqa yong'in xavfsizlik talablariga rioya qilish bo'yicha agnishtil bo'lishini hammasi eslatib o'tiladi. Bu agnishtildan ham bo'lmasa foydalanishni bilishadi hamma. Agnishtildan foydalanishni bilishadi. Unda ruxsat bersangiz qurilishni qilib ko'rsak. Ish jarayonini o'rganamiz. Qayerda pastroq qavatdami endi ko'proq odam ishlaydi. Mayli, farq yo'q, qaysi deysiz. Bu yerda qayerdan chiqamiz? Ko'pikka chiqamiz. Ha, bolalar oldiga chiqib, ish jarayonini o'rganishimiz kerak, ishlayotgan jarayonni o'rganamiz. Birlamchi yong'in o'chirish vositalari ham mavjud har bir etajda ish ketayotgan joylarda. O'zi lekin o'sha agnishtilda asosiy svarshik agar payvandlash ishlari amalga oshirilayotgan ishlari bo'lsa, o'sha payvandlash uchun maxsus xodimimiz bor, uni ruxsatnomasi bor, o'sha payvandlashga ishiga ruxsatnomasi bor. U kishida har doim o'sha agnishtil yonida yuradi. И agnishtilni birinchi bo'lib o'sha ishlatishda ham biladi. Bizani hozir glavniy maqsadimiz bu yerda mana hozir 6-chi etajda ish ketyapti. Temir to'qish, devorni to'qish jarayonlari ketyapti. Birinchi o'rinda o'sha maqsadimiz ishchilarga agar yong'in xavfsizligi, yong'in sodir bo'lgan vaqtda birinchi bo'lib o'sha birinchi etajga bezapasni tushib olishni ta'minlab berishimiz. Buning uchun o'sha zinalarimiz quyilgan bo'lishi kerak. Aytmoqchi bo'lganim, o'sha etajdan zina orqada qolmasligi kerak. Etajdan da. Xavfsiz pastga birinchi etajga tushib olishga xavfsiz yo'l ta'minlab berish. Xavfsiz evakuatsiya bo'lishi uchun ta'minlangansizlar, shunaqami? Zinalar ham qo'yilgan. Hozir 6-chi qavatda biz tepada hozir siz aytishingiz bo'yicha payvandlash ishlari amalga oshirilmaydi. Faqat sim orqali to'qilib mahkamlanadi. Temirlar. Temirlar bir-biriga boylanadi. Keyin uje qolip yopiladi. Qolip yopilganda ham u o'sha olovni chiqaruvchi yoki o'sha kichkina zarrachalarni chiqaruvchi instrumentlar ishlatilmaydi. Sim qolipni qotirayotganda o'sha kuvalda ishlatiladi va kran. Qolip qotirilgandan keyin u beton quyilish jarayoni bo'ladi. Beton quyilish jarayonida ham o'sha olov chiqaruvchi instrumentlar yoki boshqa narsa ishlatilmaydi. Tushunarli. Ma'lumotlar uchun kattakon rahmat. Turar joy binosida, ko'p qavatli turar joy binosida yong'inga qarshi xabarlash vositalari ham o'rnatilgan, shundaymi? Har bitta xonada kerakli miqdorda o'rnatib chiqilgan ekan. Loyihasida ko'zda tutilgan, o'rnatish ko'zda tutilgan. Undan tashqari
oshxonada menimcha gaz analizatorim o'rnatilish ko'zda turgan bo'lsa kerak. Gaz analizator gaz va shotchikimiz bizda shu ochiq havoda balkonda joylashadi. Balkonda joylashadi. Xonani ichidami? Xavfsizlik jihatidan tashqariga joylashtiramiz. Favqulodda vaziyat, yong'inlar yuzaga keladigan bo'lsa, bizani yong'in o'chirish bo'linmalarimiz, avtomobillarimiz harakatlanishi yoki bo'lmasa odamlarni qutqarishlarni amalga oshirish uchun joy yetarli miqdorda ajratilgan. Albatta ajratilgan. Bu yerda Chilonzor 2 ko'chasi tomonidan bizani 4 ta dom joylashgan bo'lsa, 4 ta binomiz, bularni oldidan uje hech qanday devor ili to'siq mavjud emas. To'siq mavjud emas va har birta domning yonida o'sha loyiha bo'yicha gidrant o'rnatiladi. O'sha maxsus texnika kelganda suvga ochiq dostup bo'lishi uchun suv manbaydan suv olish. Bu bu binolarni hovlisiga o'sha kompleks hovlisiga kirishi bu rohat mehmonxonasi tomonidan kiriladi. Bu yerda ham o'sha yo'limiz eniga 6 metr. Ya'ni o'sha texnikaga hech qanaqa harakatlanish uchun yetarli miqdorda joy mavjud degan. Yaxshi. Chilonzor tumani, Chilonzor ko'chasida qurilish ishlari amalga oshirilayotgan ko'p qavatli turar joy binosida yong xavfsizlik holati o'rganilganda yong xavfsizligi uchun zarur bo'lgan barcha choralar ko'rilgani, barcha yong'in o'chirish vositalari mavjudligi aniqlandi. Qo'shimcha ravishda yong'in xavfsizligi talablariga rioya qilish bo'yicha takliflar berib borildi. Undan tashqari bizga kelishib oldiki, kelgusida shartli ravishda yong'in yuzaga keltirib, o'quv mashg'ulotlarini o'tkazib, ishchi xodimlarga kerakli ko'nikmalarni hosil qilish bo'yicha kelishib oldik. Bundan ko'zlangan asosiy maqsad qurilish obyektlarida bo'lishi mumkin bo'lgan yong'inlarni oldini olish hisoblanadi. Yong'in xavfsizligini ta'minlashga qaratilgan dolzarb 30 kun o'quv va amaliy mashg'ulotlari harbiylashtirilgan obyektlarda ham tashkil etilmoqda. Xususan O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasi moddiy texnik ta'minot markaziy bazasida ham yong'in kelib chiqqanda qanday harakatlanish kerakligi to'g'risida tushunchalar berildi. O't o'chiruvchilar guruhi shartli yong'inni o'chirish va bartaraf etishni amaliy jihatdan ko'rsatib berishdi. Biz Chilonzor tumani 13-chi yong'in qutqaruv qismi yong'in qutqaruv texnikasi man rusumli 4 tonna suv sig'imiga ega 400 litr pena o'sha ko'pik hosil qiluvchi moddamiz bor. Yong'in bo'lganda, zilzila, ko'chish, shu favqulodda holat bo'lganda o'sha beton bosib qolsa yo eshiklar qisilib qolsa, shunda bunda ichiga kirgizilib kusachka deymiz buni. Qayrilib o'sha mexanizatsiyalashtirilgan asbob-anjomimiz turiga kiradi. Bunda o'sha eshiklarni qayirib ochish, ko'tarish, buzish, kesish amallari bajariladi. Milliy gvardiya bo'limlarida yong'in xavfsizlik oyligi doirasida favqulodda vaziyatlar vazirligi bilan hamkorlikda o'quv amaliy mashg'ulot o'tkazmoqdamiz. Ushbu o'tkazilgan mashg'ulotdan asosiy maqsad harbiy xizmatchilarimizga yong'in holatlari sodir bo'lganda uni oldini olish va bartaraf etish choralari bo'yicha mutaxassislarimiz tomonidan bilim va ko'nikmalar yetkazib berildi. Yozning ayni jazirama issig'ida yong'in kelib chiqish xavfi yuqori bo'ladigan joylardan biri bu bozorlardir. Ayniqsa tez yonuvchan kiyim-kechak va qurilish materiallari sotiladigan rastalar har qanday favqulodda holatga tayyor bo'lishi kerak. Yong'in qutqaruv ekipaji, avariya qutqaruv guruhlarining avtoulovlari uchun yo'llar har doim ochiq va keng, har bir do'konda o't o'chirish moslamalari bo'lishi zarur.
Xavfsizlik choralari qanchalik yaxshi yo'lga qo'yilgan bo'lsa, jabrlanuvchilarni qutqarish hamda xavfni tezda bartaraf etishga erishish mumkin bo'ladi. Bu borada Chilonzor tuman favqulodda vaziyatlar bo'limi xodimlari ham bozor hududlarida rejaga muvofiq amaliy mashg'ulotlarni olib borishadi. Xuddi shunday tadbir tumandagi Bektopa bozori hududida o'tkazildi. Vazirlar mahkamasining tegishli qarori bilan tasdiqlangan yong'in xavfsizligini ta'minlashning dastlab 30 kunlik tadbiri doirasida Chilonzor tumanida joylashgan Bektopa savdo kompleksida amaliy taktik o'quv mashg'uloti o'tkazildi. Mashg'ulot davomida Bektopa savdo kompleksi xodimlari bilan bir qator birgalikda amaliy o'quv mashg'ulotida birinchi qator 46-do'konda shartli ravishda yong'in tashkil qilinib, yong'inda jabrlangan fuqarolarni qutqarish o'quv mashg'uloti o'rgatildi. Oylik davomida ushbu tadbirlar rejali tartibda davom ettiriladi. Yozning jazirama kunlari insonlar soya salqin joylarga talpinadi. Ayniqsa, bunday paytda maza qilib cho'milish tanaga huzur bag'ishlaydi. Biroq hozirgi kunda shahar hududlarida ko'pchilik insonlar cho'milish uchun o'zlariga qulay va tekin yo'llarni qidirishadi. Ana shunday qulay va tekin joylardan biri bu shahardan oqib o'tuvchi yirik kanallardir. Toshkent markazidan o'tgan Anhor kanali ham ko'pchilik uchun ommalashib bo'ldi. Aslida bu kanalning cho'milish taqiqlangan joylari mavjud. Shunday bo'lsa-da, ba'zi bir o'zbilarmonlar loqaytlarcha kanalning belgilanmagan joylarida cho'milaverishadi. Tuman favqulodda vaziyatlar bo'limi xodimining aytishicha, kanalning taxminan mana shu joyida joriy yilning o'zida 3 nafar odam cho'kib halok bo'lgan. Bundan cho'miluvchilarning xabari bo'lsa-da, bu voqeaga bepisand nazarim. Bu yerga hatto oilaviy bo'lib kelayotganlar ham oz emas. Assalomu alaykum, hormaylak. Charchamayapsizlarmi? Yaxshi dam olyapsizlar? Rahmat, bo'lgan shukr. Tuman favqulodda vaziyatlar bo'limidanmiz aka. Bu cho'milish taqiqlangan hududga kiradi, xabaringlar bormi? Yo'ldan oqib kelib qoldi, kechirasiz. Boshi bormi? Iloji boricha taqiqlangan hududlarda cho'milmanglar. 3ta yosh bola cho'kdi-ku. 2004-2005 yilga oldi. Zaharli cho'kib cho'milasiz. Sizlardan iltimos qilamiz, endi aniq belgilanmagan joy bas. Nazoratda bo'ladigan bo'lsa, endi shunaqa muzdek suv bo'lib qoladi, ki har kun bassin. Yo'q, endi belgilanmagan joylar ham mumkin emas hisoblanadi. Sizlardan shunday iltimos qolardi. 1 minutga mumkin borlar. Yo'q, keling. Yo'q, kelsin ham, olo. Ke. Yaxshi dam olyapsizlar? Yo'q, ke, yaqinroq kel. Cho'ng'i, ko'ng'iz. Yo'q, yaxshi dam olyapsizlar? So'radim. Yaxshi dam olyapsizlarmi? Kanikul yaxshi o'tyaptimi? Belgilanmagan joylarda cho'milish mumkin emas bilasizlar. Maxsus belgi o'rnatib qo'yilgan. Yo'q, xo'p. Cho'milmanglar. Cho'milmayman. Xabaringlar bor, yaqinda holatlar bo'lgan. Student talabalar. Institut talabalari cho'milaman deb kelib, cho'kib ketgan, qutqaruvchilar tomonidan qutqarilgan, halok bo'lgan holatda qutqarilgan. Holatda tirik guvohi bo'lgansizlar o'zingizlar. Shuna holatdan oldini olish maqsadida profilaktik tadbirlar o'tkazilyapti. Chilonzor tumani favqulodda vaziyatlar bo'limi xodimlari tomonidan. Cho'milmasligingizni iltimos so'rab qolamiz, belgilanmagan, taqiqlangan hududlarda. Iltimos, boringlar, basseynlarga nazorat ostida cho'milinglar, dam olinglar. Tushundinglar? Assalomu alaykum. Mumkin bo'lmaydi. Chilonzor tumani favqulodda vaziyatlar bo'limi inspektoriman. Belgilanmagan joylarda cho'milyapsizlar-da. Mumkin emas cho'milish. Xo'p, ehtiyot bo'linglar, bilasizmi? Cho'kkan holatda bo'lgan. Politsiyami, kimdir o'lib qolgan ekan. Kimdir emas, kimdirlar. Bu yo'lda hisobiga 3 ta odam qutqarildi-da, halok bo'lgan holat. Ehtiyot bo'ladi. Ehtiyot bo'lishini iltimos qilaman. Belgilar o'rnatilgan maxsus. Assalomu alaykum. Mumkinmi, aka, bir minut? Belgilanmagan joylarda cho'milish mumkin emas. Nega cho'milyapsizlar? Uyim bor, zarokin shaxob bo'lib qoldi. Shunaqa bo'lib qolmasin, ogohlantirilgan belgilar bor maxsus. Xabarlar bor. Studentlarimiz cho'kib halok bo'lgan holatlar kuzatildi. Xabar yo'qdir, uyim bor, zarokin shaxob bo'lib qoldi. Maxsus belgilar o'rnatilgan. Sizlarni ogohlantirish maqsadida xodimlar liniya tashkil qilingan. Sizni misolingizdan misol uchun qolganlarga ham tushuntiramiz. Iltimos qilardik, belgilanmagan joylarda cho'milmasinglar. Boshqa aytaman. Bir safarga ham kechirsa bo'ladi. Endi bizni ko'rsin. Men bor o'zi. Ishlaringizga omad, rahmat o'qing. Rahmat sizlarga ham. Kunlar isib, yoz fasli kelishi bilan fuqarolarimizning Anhor bo'yi kanallarida cho'milish holatlarini ko'plab kuzatamiz. Joriy yilning 6 oy
mobaynida mamlakatimizda 30'dan ortiq fuqarolarimizning halok bo'lish holatlari haqida ma'lumotlar bor. Jumladan Chilonzor tumanidan oqib o'tuvchi Anhor kanalining o'zida 3 nafar fuqarolarimizning cho'kish holatlari kuzatildi. Olib borilayotgan profilaktik tadbirlarga qaramasdan fuqarolarimizda bunday holatlarga bee'tiborlik, o'z bilganlaridan qolmaslik holatlari kuzatilib, belgilanmagan joylarda, taqiqlangan hududlarda cho'milish holatlarini ko'plab kuzatmoqdamiz. Shu o'rinda iltimos qilib qolamiz shahrimiz mehmonlari va tumanimiz aholisidan belgilanmagan, taqiqlangan hududlarda cho'milmasliklarini, o'z hayoti uchun befarq bo'lmasliklarini iltimos qilib qolamiz. Hozir ayni hududda Toshkent shahar Chilonzor tumanidan oqib o'tuvchi Anhor kanali bo'yida olib borilgan profilaktik tadbirlarda bir nechta fuqarolar bilan suhbatlar olib bordik va bu joyda cho'milmasliklari haqida tushuntirish ishlari olib borildi. Yaxshi. Chiqib ketdi.